Hayotda az yaşab ko'p azob ko'rdim, gohida yiqildim, gohida turdim. Sevgidanam, do'stanam, bir varakay kuydim. Dedingiz jon bolam, saqlama dilda g'am. Mehrni narxi yo'q do'stlarning soni, minnatli bo'larkan o'zganing noni. Lekin ota-onangga kelmaskan malol, bo'zlab qolma yo'qotgach hidlab ro'moli. Mehribonim onam, be azorim onam, be g'uborim onam, onajonim onam. Assalomu alaykum hurmatli azizlar, biz Uklanga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Dilovar opani 50 yoshlari bilan tabriklab xursand qilamiz. Albatta tabriklashga, xursand qilishga uringan turmush o'rtoqlari Rossiya diyorlaridan Bahriddin aka nomlaridan va shu yerdan eng asosiy glavni Elbek akam va Rossiyadan Bekzod akam, Amriddin akam shu yerdan, Daler akam, kelinlari Gulshoda opam va Rossiyadan Madina opam shu yerdan va Zilol opam nomidan kiramiz. Birgalikda xursand qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli azizlar, qadri baland qadrdonlarimiz. Barchangizga xayrli kun tilagan holda biz shunday fazli xonadonga tashrif buyurishimizning eng asosiy sababi albatta hurmat va ehtiromona davramizga taklif qilmoqchi edim. Dilovar opamizni. Albatta qo'llar bo'sh bo'lsa, Gulroz qarsaklar bilan qo'llab turgan holda. Assalomu alaykum. Dilovar opa, tug'ilgan kunlaringiz, 50 bahorlaringiz muborak bo'lsin. Har doim sog'-salomat bo'lib yuring. Bugun aynan sizni tabriklash uchun xursand qilishga tashrif buyurganmiz. Bugun chunki sizning kuningiz. Bugun sizni xursand qilish kerak, kayfiyatingizni ko'tarish kerak. Ancha bo'ldiki bizga murojaat qildilar. Yaqinda bizni mehribonimiz, onajonimizni tug'ilgan kunlari. O'zgacha xursand qilishimiz kerak. Nimagaki onajonimizni juda yaxshi ko'ramiz bizlar. Albatta sizni xursand qilishga uringan birinchi navbatda olislardan, Rossiya diyorlaridan turmush o'rtog'ingiz Bahriddin aka nomlaridan. Qolaversa bir-biridan mehribon o'g'illaringiz shu yerdan Elbek akam eng asosiy sababchi va olisdan Bekzod akam Rossiya diyorlaridan. Shu yerdan Amriddin akam, Daler akam, kelinlaringiz Gulshoda opam, Madina opam Rossiyadan va Zilol opam nomlaridan. Aytdilarki, onajonimizga dedilar, eng chiroyli bo'lgan gullaringizdan tashrif buyuring, olib kelinglar. Siz uchun birinchi navbatda chiroyli gul olib kelganmiz. Albatta turmush o'rtog'ingiz nomidan qabul qilib olasiz. Guldiroz qarsaklar bilan qo'llab turgan holda. Baxtli, saodatli, umr guzorona qilib yuringlar. Farzandlarni baxtli ko'rib yuringlar, nabiralarni baxt saodatini ko'rib yuringlar. Qo'shningizga hech qachon yomon kunlar tushmasin, dam tushmasin. Ko'zlaringizga dam tushmasin. Albatta sovg'alar siz uchun hali tugagani yo'q. Mehribon farzandlaringiz nomidan bir sovg'a olib kelganmiz. Aytdilarki, ukajonlar shunday sovg'a olib boringlar. Bu dunyodagi eng aziz sovg'a. Aziz insonimiz, onajonimiz deganlar siz uchun dunyodagi eng aziz, eng ulug' sovg'alarimizni olib kelganmiz. Insonning iymonini yanada mustahkamlaydigan, mana shunday fayzli xonadoningizga yanada fayz qo'shadigan, barokat qo'shadigan, Allohning kalomlari tushirilgan Qur'oni Karim joynamoz tasvirlari olib kelganmiz. Albatta qarsaklar bilan qo'llab turgan holda topshiramiz. Onamman, mehribonim, jonim, onajonim, onamman. Mehribon farzandlarimiz aytdilar, onajonimizni boshlari sajdadan boshqa hech qayerga egilmasinlar, bandasiga boshlari egilmasin, faqatgina Allohga egilsin dedilar. Bizni duo qilsalar bo'ldi. Mana shu kunlar keldi. Endi qiyinchilik ko'rmasinlar. Endi qaramay tursinlar. Bizni huzur halovatimizni, baxtimizni ko'radigan vaqtlar keldi. Bizni duo qiladigan vaqtlar keldi. Endi biz xizmat qilamiz, yelib yuguramiz. Onajonimizni xursand qilamiz. Albatta mehribon farzandlaringizdan
yana bir sovg'a bor. Alloh Muhammad yozilgan ajoyib bo'lgan suvenirlar olib kelganmiz. Alloh o'z panohida sizni asrab yursin deymiz. Albatta, Gildiroz qarsaklar bilan topshiramiz. Hammasi sizni borligingiz ona. Hammasi sizni joyingiz ona. Qolaversa, Bekzod akamni o'g'illari Bekzodjon bo'lib ketishdi. Bekzodjon tarafga o'tib oling. Siz uchun Bekzodjonni shaxsan o'zlari dadasi nomidan sovg'a topshiradi. Albatta, mehmonjonlar qo'llab-quvvatlab turamiz. Qani marhamat. So'raydir onam. Jonim tikka ko'rib yuring. Katta to'ylarida o'zingiz bosh-bosh bo'lib yuring. Albatta, siz uchun yana sovg'a kelganmiz. Ajoyib bo'lgan gullar olib kelganmiz. Albatta, Gulchoda opam, Zilo opam nomidan ajoyib bo'lgan chiroyli gullarni qabul qilib olasiz. Albatta, mehmonjonlar qo'llab-quvvatlab turamiz. Mehribonim, yo'llaringda Albatta, tavallud bo'lar bo'lmasa, g'iroz tasakkalar qabul qilib olamiz. Qabul qilib, sog' salomat bo'lib yuring. Albatta, tug'ilgan kun chiroyli
tortasiz o'tmaydi. Siz uchun sirlik tortlar o'tkazganmiz. Albatta, mana bir-biridan shirinlar, shakar tabiralaringiz bilan birga shamlarni chiroyli niyatlar qilib, tilaklar qilib o'chiramiz. Marhamat, endi navbat chiroyli tilaklarga. Albatta, kelasi yil tug'ilgan kunlaringizni olisdagi turmush o'rtog'ingiz, o'g'lingiz, kelinlaringiz bilan birga kutib olish nasib ro'zi aylasin deymiz. Marhamat, navbat chiroyli tilaklarga. Albatta, qasaklar bilan qo'l qo'ldi. Çöylü koşku ve çöylü rakslar gibi hamamız bir gelikte. Oynatır o kayratı, Harizm'in ezgisi, kuşukları kayratı.
kunlaringiz, ellik yoshlaringiz muborak bo'lsin deymiz. Barcha yaxshi yomon kunlaringiz mana shunda yaqinlar davrasida o'tsin. Darvoqa yana bir gapni aytishim kerak. Kelinlaringizni ichlaridagi dil izhorlarida aytdilarki, men shu xonadonga kelin bo'lib tushdim, lekin biror marta yomonlik ko'rmadim. O kişi bizni xud kelinday emas, xuddi qizlarday qabul qildilar. Ularga katta-katta rahmatim yetkazib qo'ying degan edilar. Endi uzoqlashmaymiz. Shunday chiroyli damlarni eslatish uchun, tarix zavraqlariga muhrlash uchun, qolaversa uzoqdagi yaqinlarga yuborish uchun barchamiz yaqinroq turamizda eslatish uchun rasmlarga chiqib olamiz. Marhamat, navbat fotosessiya. Barcha yig'ilganlarga yoqimli ishtaha, oqshomingiz xayrli bo'lsin. Rahmat barchaga.